Hurmatli obunachilar, bugun biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Sanoy qishlog'i, o'sha оптом chilar arzonchilik qilgan qishloq. O'sha eng arzonchi оптом chilardan biri Rivojiddin akamizni qo'y fermasi. Hurmatli obunachilar, bugun 17 iyun hafta kuniga seshanba. Hammalaringga kun xayrli va maroqli o'tsin deb bugun mana bunaqa ajoyib va g'aroyiblaridan sizlarga taqdim etamiz qo'limizdan kelgancha. Akaxon, Assalomu alaykum. Boburjon, qizimsiz? Charchamasdan. Yaxshimi? Sog'lig'ingiz edi? Charchab. Oyoqlari aka, Ha, qo'zlar zo'rlar ekan. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Qo'ldan kelgancha Videoni oxirigacha kuzatib tursa, narxlar ham yengil bo'ladi. Qirg'iziston, Bishkek qo'zilar, Qirg'iziston, Bishkek qo'zi qo'chqorlarida zo'rlar ekan. Narxi ham yengil bo'ladi. Laykni bosib, kommentariyaga chiroyli fikr bildirishsin. Qo'ldan Yemga tayyorlari ham narxlar o'ta qulay bo'ladi. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Hurmatli obunachilar, layklar bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Ko'plardan mana oq yuz, oq quloqlardan, shalpon quloqlardan, oyoq qo'li ham uzun. Akalar, bu qo'ylarni bor, сорт i boshqacha bo'ladi. Mana bular haqiqiy o'sha 120, 110 bo'ladigan вес lar ham 150 kilo, 160 dan bemalol urib qo'yadigan variantdan xudo xohlasa. Soni nechta Rivojiddin aka? Soni 31 dona. Soni 31 dona. Yosh o'yliklarichi aka? Yosh oyliklari 6 oylik, 7 oylik, 6 8 oylikka bor. Endi 6 7 oylik deyvering. 6-7 oylik atrofidagi qo'chqorlar dodalaridan aka, xudo xohlasa. Hammasi qo'chqorchi, sovlig'i yo'qmi aka? Yo'q, buni ichida sovlig'i yo'q. Hammasi qo'chqor. Sovlig'i bo'lsa o'zim olaman, danga. Ha, yo'q, o'zim ham olaman deydi. Sovlig'i bo'lsa danga o'zim olaman. Yo'q. Sovlig'i yo'q. Hurmatli obunachilar, g'oyatchisi yo'q ekan baxtga qarshi. Xo'p. Yerdan balandligini o'lchab ko'rsatib beramiz aka bitta. Bo'ylarini o'lchab ko'rsatib beramiz. O'sha ekan. Akalar, oq yuzligini dahshat. Qo'y qo'yavermaysan oyoqlarini bir ko'rsatib emash qo'ylarni. Xo'p, hurmatli obunachilar, yerdan balandligi aka 80 plus. Men qarang, mana buni. Garbuni. Oyoqni qaranglar akalar, mana oyog'i. Mana. Mana mening qo'lim mana. Mana, qo'lim e'tiborga yo'q. Ko'ryapsizmi? Qo'chqoring bormisa, boringizga o'ta zo'r. Mashina bitta ko'rsatib qo'yaylik bo'yniga. Taniqli qo'yaylik. Shundan qolsa 75 ga olish bo'lsin oshna. Bunday qilaylikchi. 76 tushyapti oshna. 75 ga olish. 75. Xo'p, hurmatli obunachilar, xo'p, 75 плюс минус deb ketadi. Плюс минус, ha. 75 плюс минус deb ketilaveradi. Горбонос larni ham qarang, hammasi bor, горбонос lari ham kelgan qo'chqorlar. Qo'chqorlar o'zi ko'rgan odam, tushungan odam, qo'ychi odam tushundi, xulosa qiladi. Xo'p, Rivojiddin aka, yeb ichar, sog'lik salomatligi baribir har Bir hafta 10 kun garantiyasi bor, behijolat. Beriladi, ha. Ha, garantiyasi bor, sinab olishaveradi bir hafta 10 kun behijolat. Akalar, toza Qirg'iziston, Bishkek Qirg'iziston boqaman degan aka ukalarga tavsiya qilib ketamiz. Сразу. Qo'chqorlar вообще zo'r. Bir so'z bilan aytganda olinglar, maza qilasizlar. Imkoniyat bo'lsa hammasini bir joyga olib keling. Aka, endi buni narx navosi nima deymiz? Narx Narxi bir joyga bo'ladigan bo'lsa, Boburjon, balanddan kelish kerak yo'q, 4,5 yo boshqa deyish kerak yo'q. 4 milliondan bo'lsa ketaveradi bir joyga. 4 million so'm. 4 million so'mdan. Telefon qilsa, Ha, sunnatiga o'tib ham beradi. Sunnatiga o'tib beradi. Доставка qayergacha bo'ladi aka buni? Доставка miz Samarqandgacha bepul. Samarqandgacha. Endi hammasini olganga, hammasini olganga. Endi Rivojiddinga qarang. Tushunmovchilik bo'lib qolyapti, Boburjon. Aha. Video davomida aytib ketaylik. Ha, hozir misol uchun Samarqanddan yoki bo'lmasa Xorazmdan ham telefon qilishyapti-da. Ikkita qo'y olamiz. Ya Samarqanddan ham telefon qilishyapti, ikkita qo'y olamiz, bitta qo'y olamiz. Доставка bor degansiz. Доставка miz, tushuninglar, obunachilar. Samarqandga kamida 10 ta, 10 tadan ko'proq olsalang, доставка qilib beramiz. Бесплатно holatda. Toshkentga bo'lsa 5 tadan ko'proq olishsa, доставка si бесплатно holatda yetib boradi. Vodiy bo'ylab bitta ikkitaga ham доставка бесплатно Qilib beriladi. qilib beriladi. Xo'p, Rivojiddin aka, buni hammasini bir joyga olaman degan aka ukalarga endi o'zingizni o'ta xayrli odamsiz, to'g'rimi? Bo'ladigan ishni ko'p qilasiz. 4 million Bo'ldi. so'mdan Bo'ladigan joylar. qilaylik. Ha. Bir joyga oladigan obunachilar bo'lsa, hanib turing, 30 bitta soni. Hammasini bir joyga olaman degan obunachilarga 3 million 800 ming so'mdan yetib boradi. 3 million 800 3 million ming so'mdan. 800 ming so'mdan. 100 ming so'm, 50 ming so'm emas. Mayda chuydasi yo'q. 200 mingdan kam 3 million 800 mingdan yetkazib olib beradi. Hurmatli obunachilar, nima deyaptilar? Ya, shoshmaymiz. Lekin narx zo'r, qo'y zo'r. Chunki qo'y ko'taradi, lekin Rivojiddin aka, To'g'ri. To'g'ri, sizga bir hafta bir nima bir mingtalar kelib beradi yo'q, chunki Oshiqroq. Avval o'zim Ha. video qilib chiqib ketdim bu yerdan. Oshiqroq. Aka, dangal dangal. O'tib o'tib soting shuni. Mana shu qo'y xalqimiz olib maza qilsin shu rivoji. 38 dan yaxshi, ha. Yomon nima, qo'y zo'r aka. Hadeb ham kelavermaydigan qo'chqorlar Bunaqa qo'y, haqiqatdan ham. ha, bunaqa qo'y mana 2025da birinchi marta kelishi bu. O'shaning uchun aka, 2025 da. Sizdan Va olgan narxi ham odam yengil bo'lyapti, 3 million odam bir 800 dan. noligani yo'qda aka. Hatto 38. ba'ziga endi o'zimga kelib telefon qilib turishadi-da. Bunday Olmasa qilamiz, aka. Qarang. Tanlab olishga плюс минус i bor. Hop. Telefon qilsa, ya'ni kelishamiz. Ochiq oydin aytib ketgan yaxshi, bu yerda katta kichik bir xilda emas, katta kichik. Tanlab olishga плюс минус i bor, kelishamiz telefon qilishsa. Hammasini olganga. Hammasini olganga bitta bo'larini aytib qo'ya qolaman. Qo'limni Taqalganini oxirgi narxini aytib qo'ya qolaman. 3 million 500 ming so'mdan olgan odam baraka topsin. Oy, 3 million 500 ming. Bor aka, hurmatli obunachi, endi maza qilinglar. Joyiga maza qilinglar shu joyiga. 3 million 500 ming so'mdan akalar holatiga to'shni bitta qarab qo'yasizlar-da. Quloqlar shalpan quloq, oq yuz, oq qulog'idan olaman degan aka ukalarimizga gavda o'shlarini ham ko'rib turibsizlar, suyagi buzuq. Akalar hali bu bolaligidan. Bola degan bola boshidan ma'lum deydi-yu. Ana shunaqa hali bolaligidan shu вес da, shu bo'yda urib turgandan keyin bular 1 metr tepasida bo'ladi inshaalloh. Xudo xohlasa chiroyli qilib, sababini qilib boqsalaring bo'ldi. 3 million 500 ming so'm juda narx bo'ldi. Samarqandgacha hammasini olganga доставка bor. 10 ta olsa ham Samarqandgacha бесплатно. 10 ta olsa ham Samarqandgacha бесплатно yetkazib olib boramiz. Narxini kelishsa bo'ldi. Tanlab Kelishilgan holat. Tanlaganga qarab. Ha, Hop, tanlashlar o'rtasini tayoq tashalsa, Kelishamiz. Telefon Kelishiladi, qilishaversin, u yog'ini telefonda kelishamiz. Ish bitadi bular. Ish bitadi, xudo xohlasa. Telefon qilgan odamni ishlarini bitkazamiz. Xudo xohlasa. Og'alar, o'ylanmasdan telefon qilinglar, chunki bilasizlar, akamiz yo'lga yuradigan bola bo'lmasa shuncha haftasiga shuncha qo'y olib kelib sotmaydi. Nimaga sotiladi? Arzon bo'lgandan keyin sotiladi aka. Holat yaxshi, sifati zo'r, arzon, yaxshi qo'zi qo'chqor olaman deb anaqa sariq, oq uch, oq quloq olaman deb yurgan aka ukalarga, do'stlar, birodarlarga Telegramga jo'natgan. Kanalga hali ham obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying, chunki 30 mingga bir qadam qolyapti akalar. Поддержка kerak, xudo xohlasa. Like bosib qo'llab-quvvatlab turing. Oldinda keyingi partiyalar. Hurmatli obunachilar, keyingi partiyasiga qop-qarosidan bo'lsin, kashtanidan bo'lsin degan aka ukalarimizga o'xshab o'ta kelishgan holat, ideal qo'zi qo'chqorlar. Xo'p, Rivojindagi soni nechta aka buni? Buni soni 44 dona. Soni 44 dona akalar, qo'chqor qarang. Ha. Qo'chqorning bormicha bor deydigan holatda вообще ideal. Chiqar, qarang. Yiltir jun. Toza kashtan. Toza kashtan, toza yiltir jun akalar. O'zi ham kichigi shu ekan aka. Kichigini uchasi ekan. Endi kattasini ushlab, kattasini ushlasam, kattasini ushlab deb o'ylab qolishmoqchi, kichigini ushlab. Kichigini, gap yo'q. Xo'p, yosh oyliklar aka. Yosh oyliklarda ularniki ham 6 oylik, 7 oylik atrofida. 6 oylik, 7 oylik atrofida. 6 oylik, 7 oylik atrofida. Sariqlarni, qoralar. Qoralar, hozirgi sariqlarni qoralar. Qoralarni. Xo'p, hurmatli obunachilar, hozir sariqlarni, qoralarni xudo xohlasa, lekin polvonligi zo'r, yaxshi narsalarga, toza kashtan ishqibozlariga tavsiya qilib ketaveradigan holat, вообще ideal qo'chqorlar. Xo'p, Rivojnaga bo'y basti, yemoq ichmog'i. Bo'y basti 75 плюс минус. Yeb ichar, sog'lik salomatligi bir hafta 10 kun garantiyasi bor. Bir hafta 10 kun garantiyasi Sinab bor. olishaveradi behijolat. Xo'p, aka, narxini necha pul qilib beramiz? Narxi bir joyga bo'ladigan bo'lsa, bular ham 3 million 500 ming so'mdan ketaveradi o'sha. 3 million 500 ming so'm доставка si Samarqandgacha. Sariqlarni narxida. Xo'p, hurmatli obunachilar, 3 million 500 ming so'm доставка si Samarqandgacha бесплатно yetkazdirib berdilar. Endi Rivojin aka, egri turib to'g'ri gapirish kerakda aka. Narigi sariq qo'ylaringiz bormi? Hop. Bunga qaraganda xiyol oyoqli, o'chiroq aka. Sizni ham ko'zingiz ochiq, Bo'pti. hammani ko'zi ochiqda, dangali. Buni 70 плюс qilsin bo'yni. Bo'ladimi? Men bo'yidan tortishmayman. Men pulidan tortishaman. Narxidan tortishmoqchimisiz? Bo'ldi. Adib turing. 3 million 500 mingdan emas, bir joyga olgan odam 3 million 300 ming so'mdan ketaveradi. 200 ming so'mdan. 200 mingdan keyin. Mana bu haqiqiy mardcha gap bo'ldi aka. 3 million 200 300 ming so'mdan holat ideal, sifat zo'r, narxiga arziydigan aka. Любой bozorga, xohlagan bozorlarning narxi solishtirib olasiz. Bemalol. Qayerda bo'lsa ham, misol uchun, narxni behijolat ko'rib kelishaversin. Xotirjam. Xotirjam. Kami 200 mingdan arzon bo'lmasa olmay qo'yishaversin, hijolatli joyi yo'q. Kami 200 mingdan arzon. Akalar, sifat zo'r, holat ideal, yaxshi qo'zi qo'chqor olaman degan akalarga tavsiya qilamiz. Aka, endi bunichi 5 ta olmoqchi bo'lgan, pulini to'plab turgan aka Bitta ukalarga. chiroyli qilib duo qilib qo'yishadi, оптом narxida 5 ta olishadimi, bitta olishadimi, 20 ta olishadimi, 30 ta olishadimi, оптом narxida yoqqan tanlab olishaveradi. Ammo kamida bo'lmaydi. Оптом narxida tanlab olishyaptimi, kamida berilmaymiz. Video davomida aytib ketganimiz yaxshi. 3 million 300 ming so'mdan bo'lsa yoqqan tanlab olishaversin. Оптом hammasiga telefon qilgan, hadeb turib chiroyli qilib herisini emas, kamisini qilib beramiz. Bir chiroyli qilib duo qilib qo'yishadi. Hurmatli obunachilar, qo'chqorni yaxshisini olaman degan akalarga tavsiya qilaman. O'zim ham taxmin qilib turgandim. O'zi akamiz ham baribir tanlab olishgan shu narx qo'ysa kerak deb. Chunki qo'ylar почти bir xil akalar. Bir xil. Terilgan standart. Standart. Shu tomoniga ahamiyat berib qo'yamiz. Akalar, laykni bosib, qo'llab-quvvatlab qo'yinglar. Mehnatimiz munosib baholab, mana bu issiqda video qilib olishni o'zi oson emas. Qo'ylarga ham oson, o'shani tez video qilib berish harakat qilamiz. Qo'llab-quvvatlab tursang, oldinga keyingi partiyalarimiz, akalar. Hurmatli obunachilar, keyingi partiyasiga yunglar olib tayyor qilib qo'yilgan variantlar. Semizdagi semiz badaniga bir e'tibor bering, akalar. Badanlarga oyoq qo'li dahshat. Bir so'z bilan aytganda, akalar, olgan odam maza qiladigan, yaxshi результат qiladigan, yaxshi qo'chqorlar. Xo'p, soni nechta, Rivojdan aka, buni? Soni 45 dona. Soni 45 dona, bari qo'chqor, aka. Ha, hammasi qo'chqor. Hozirgi jullilar bor. O'shani juni olingan variant. Hozir jullar juvon. Ha, julli holatda qanaqa, juni olingan holatda qanaqa? Bir borsa bo'ladigan variant. Mana, akalar. Hozirgi mana juni olingan variant. Akalar, bo'lmasa bo'ybasti ham, yosh oyligi ham bir xil Bir shularni xil, ha, ma'lumoti. bir xil, o'sha bilan bir xil, yosh oyligi ham, 6 oylik plus, bo'ybasti 75 плюс минус ga olsam, 70 плюс минус ga olsam. 75 плюс минус deyapmiz, 70 плюс ga olsin. Bo'lgandan keyin, misol uchun, 3-4 santim balandroq chiqsa, xursand bo'lib qolishadi, duo qilib qo'yishadi. Gap bo'lsin emas. Demak, buni ham narxini Narxi hadeb turib o'shalar bilan bir xil, 33 dan ketaveradi. 3 million 300 ming so'm. 3 million 300 ming so'mdan yoqqan tilla bo'lishaveradi. Оптом ga telefon qilsa, chiroyli qilib kamini qilib beradi. Chiroyli qilib kamini ham qilib beriladi. Akalar, yoqqan tanlov olsalaring o'sha оптом narxda zo'r variant, akalar. O'ta zo'r variant. Xohlagan qo'chqorlaringiz yoqqan qo'chqoringizni ichida tanlab bo'laverasiz, 3 million 300 ming so'm. Hammasini bir joyga olgan aka ukalarimizga 3 million 300 ming so'mdan доставка sini 12 ta viloyatga qilib beramiz, aka. O'zbekiston bo'ylab доставка. Бесплатно qilib beramiz. Оптом hammasini olganga. Hammasini olganga. Shu Hammasi. to'g'ri tushunishsin, hali bitta ikkita tanlab ham Buxorodan. Yo'q, ha, o'shasini aytib ketdimi hozir? Mana qarang. Vodiy bo'ylab 5 ta olsa, 4 ta 5 ta olsa, доставка qilib beramiz. Toshkentga 5 tadan ko'proq olsa, доставка si бесплатно bo'ladi. Sirdaryo, Guliston, bu yoq Jizzax, Samarqandgacha bo'ladigan bo'lsa, kamida 10 ta. Endi Navoiy yoki bo'lmasam Qashqadaryo, u taraflar bo'ladigan bo'lsa, оптом hammasini olganga. Бесплатно. Ha, бесплатно yetkazib bo'ladi. Akalar, mana ma'lumot sizlarga juda chiroyli qilib olib berishga harakat qildik. Qo'ldan kelgancha hamma tushunib oladigan darajada zo'r bo'ldi. Akalar, narx navosiga keladigan bo'lsak, 3 million 300 ming, 3 million 300 ming so'mdan haqiqatdan arzon qilib. Mana shu qo'chqorlar uncha muncha yerda bermaydi, akalar, bu narxni. Lekin saroyda hamisha arzon. Rivojdan aka arzonchilik yana ham arzon. Kelaversa, tashrif buyuraversa, oldinda keyingi partiyalarimiz, akalar, bizdan uzoqlashib turasiz. Hurmatli obunachilar, keyingi partiyamizga oyoq qo'li uzun, yemga tayyor, yemini bosib beradigan variantdan. Soni nechta, Rivojdan aka? Soni 10 dona. Soni 10 dona. Bir пачка ga. Yosh oyliklarni qanchaga beramiz, aka? Yosh oyliklar 7-8 oylik. Yosh oyliklari 7-8 oylik atrofida qo'chqorlar, aka. Yerdan balandligicha, aka? Balandligini o'lchab oladi. Uchta polvonlar. To'sib tur, to'sib tur, bilan to'sib tur. Hurmatli obunachilar. Qani? Xo'p, akalar, yerdan balandligi 75. Qo'ylarchi ichiga. Ikkita, uchta, uchtalar, ikkita, uchta, tas, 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 uchtalar. Xo'p, hurmatli obunachilar, 76 ekan, aka, bu. 75 плюс плюс qilish. 75 плюс минус ga har qilsalar bo'laveradigan variant. Oyoq qo'li uzun, gazi baland variant. Ko'k shifosiga ko'k ham bor ekan ichida. Ha, vatan ko'k ham bor. Ko'k ham bor. Cho'l sohasiga deydi, bor deydi. Xo'p, Rivojdan narxi. Narxi bularni 3 million 800 mingdan qilib beramiz. 3 million 800 3 ming million so'mdan. 800 ming so'mdan. Hurmatli obunachilar, 10 tasini bir joyga oldim. Xo'p, 10 tasini доставка si qayergacha bo'ladi, aka? Доставка si Samarqandgacha бесплатно. Rivojdan ko'ngildan chiqarib sotaman degan narxingizni dangalaytib qo'yib kerak. Tars. Bo'larni aytib qo'yganimi bo'ldi, 36 dan 3 million 600 ming. Hurmatli obunachilar, 3 million 600 ming so'mdan, akalar, Samarqandgacha доставка sini бесплатно qilib yetkazib beriladi. 10 donasini bir joyga olaman degan akalar telefon qilinglar. Magazin baho olmasa оптом ga, aka. Yo'q, magazin baho emas, aytganimizdan o'tib beramiz. Оптом hammasini olsa o'tib beramiz. Ozmoq xayrisi bor. Ozmoq xayrisi bor. Ha. Akalar, xayri bor akamiz, shuning uchun ham ishlari peshton orasi. Duo qilib qo'yasizlar, chiroyli qilib, akalar, yaxshi ko'z qo'chqorlar turib turadi. Lekin endi qarasangiz, qo'chqorlarni hammasi hamda ko'rsatsangiz, bo'yiga nisbatan uzunligi uzun. Bishkek qo'yi shunaqa bo'ladi-da, bo'yiga nisbatan Qirg'iziston Bishkek qo'yi bo'yiga nisbatan uzunligi uzun bo'ladi. Gazi baland turibdi. Gazi baland. Gazi baland. Xo'p, akalar, endi buni ichidan 5 ta olaman, 4 ta olaman degan aka ukalarimiz ham bemalol telefon qilaveringlar, chunki 5 qo'l barobar emas, hammani ham 10 ta qo'yga puli bo'lmasligi mumkin. O'shaning uchun Telefon qilgan odamni xudo xohlasa ishlarni bitkazamiz. Ishlarni bitkazamiz. Telefon qilishaversin. Xudo xohlasa ishlar ishlar bitadi. Akalar, xotirjamlik bo'lsa, bizdan uzoqlashmanglar, oldinda keyingi partiyalar, akalar. Hurmatli obunachilar, keyingi partiyamizga oyoq qo'li uzun. Rivojdan aka, bular yemni xotirjam ko'taradigan variant ekanda, aka. Xotirjam ko'taradi, endi boy ko'taradi. 5 jo'ra qo'yish bo'ladi. Tijorat yem Mol beradi. to'qib o'tganda yoshlari ham 8 oylik atrofida. 8 oylik atrof, uchi to'g'liq. Ha, 9, 9 oylikqa borib qolgan. Kallasi qisman. Qo'chqor deb ubar ekan. Bitta ikkita olaman degan ikki ko'ylak mana shu qo'chqor dishga chaqib ketaman, aka. Mana tanib olinglar yaxshilab. Qo'chqormisan, qo'chqor bo'ladi. O'sha qo'chqorni ushlachi. Ushlachi mana O'sha shuni. ash qo'chqor. Mana shuni Ha, ushlachi. sholpon quloqchachi. Yo'q, shuni. Bor, ana ajraganda ko'ringlar, akalar, mana. Qo'chqor mayda chuyda emasda, mana ajraganda ko'rinadi, xudo xohlasa. Kichkina qo'zi bilan shu bor. Katta qo'chqorlar bor. Katta qo'z bor. Qarang. Qani? Qiziqishga bu qulog'ini bir to'g'ri o'zing ushla. Qulog'ini ko'raylikchi. Qiziqishga qulog'ini. Necha santimetr ekan? 20 plus. 21 santimetr. 21 santimetr. Plusi ham bor ekan. 21 plusi ham bor ekan. O'zini qarang. Bo'yni ham tugul. Quloq bor, haqiqiy. Bo'yni ham tugul. Bo'yi ham ishini 84 qilmaydimi? 75 plus. 76. 75 plus minus qolishi olsun bu narsalar. 75 plus minusga har qilsang bo'lar, akalar, lekin gazi ham o'ta uzun, yaxshi qo'chqorlar ekan. Bir so'z bilan aytganda, mana bir joyga oling, maza qilasiz. Rivojnaga narxini bir joyga olaman degan ikki ko'laga. Bir joyga olsa Oxirgi partiyani sensatsiya qilib bering, aka, keyin bitta. bo'ldi. Hozirgi sariqlar, qoralar-da bular. 36 dan emas, 3,5 dan videoni oxirigacha kuzatib turgan 3 obunachilar. million 500 ming so'm. 500 ming. Soni 13 dona. Soni 13 dona. Tanlab olishsa-chi? Tanlab olsa O'tkingiz kelyapti hammasidan, aka. Kelishamiz-da. Hammasi yana o'tib. Bo'ldi, bunday qilamiz, qarang. 3 million 500 ming so'mdan yoqqan tanlab olishaversin. Optimga telefon qilishsa, hanab turing, 3 million 400 ming so'mdan og'odan baraka topadi. Hurmatli 3 million 400 ming so'm narxi zo'r narx bor. O'ta zo'r shikarniy narx bo'ldi, aka. Qo'chqorni olib 1 yil boqib sababini qilib qo'ying. Keyin ha, o'sha Small yuzdagi Muhammad Bobur ukamiz zo'r aytgan ekan. Chopki yaxshi rezultat qildim deb keyin rahmatni aytasizlar, xudo xohlasa. Chunki qo'chqorlar bo'ladigan narsa, zo'r narsalar, xudo xohlasa. Akalar, shu bilan videoni o'z nihoyasiga yetkazamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr, omon bo'linglar, akalar. Oyoq qo'li uzun, zo'r mana bunaqa shalpan quloqlarni olaman degan eng yaqin o'rtoqlaringizga videoni jo'natib qo'yish esdan chiqmasin. Like biz uchun motivatsiya beradi, akalar. Qo'llab-quvvatlab turing, like ayamasdan bosib turing. Like, aka, tekin, aka. Ha, bekor megabayt ham ketmaydi. Bir daqiqa like bosib qo'ysangiz. Salomat bo'ling. Videomiz yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa dislike Dislike, deydi. xudo xohlasa. Qahramonga o'zinglar din fikrlaringni qoldirib.